Vaqti yetibdi. Xudo xohlasa, Xudo xohlasa, mana Jo'yabek deganlari, mana operator qo'lda Luganskda mana yaxshi betonlar quydirib, shaharchalar bitirib, ha, mana. Shahar quryapmiz. Ha, mana Muhiddinboy bizo do'st, mana do'st. Mana Vodiydan Jahongir. Jiyanlar, mana hammasi yerda. Ha, iya, bo'lmasamchi, mana hammamiz hasharda hozircha. O'rraqa betonni qo'yyapmiz. Xudo xohlasa, mana Luganskda katta-katta shaharchalar barbod bo'ladi bu yerda. Butun o'zbekistonliklar mana. Betonlar quyilyapti mana, chiroyli bo'lib, Xudo xohlasa. Mana Alimardon, Muslimbek deganlari mana yonimizda jiyanlar. Mana elektriklar mana spiral montaj qilishyapti. Xudo xohlasa, bu yerda beton bir kunda quriydi. Hamma tomonda spiral qo'yishyapti, полностью montaj. Xudo xohlasa. Inshaalloh, Xudo xohlasa, hammasi bir bino bo'ladi endi. Baland-baland binolar. Mana Muslimbek deganlari mana akkordda. Ha. Shu tugatamiz, O'zbekistonga qaytamiz. Mana Almadonbek mana brigadirimiz mana. Xudo xohlasa, mana ijodda hammamiz. Alloh barakasini bersin, hammasi yaxshi bo'ladi. Faqat sabr. Lugansk shahari. Yonimizda. Lugansk shahari mana. Yonimiz bir qadam. 200 metrdan keyin shahar.